Assalomu alaykum akalar, ukalar, qadrdonlar, kuzatib o'tiruvchi obunachilar. Hop, arzon mashina, yaxshi zo'r mashina ishga minaman degan akalarimiz, ukalarimiz bo'lsa, mana shu mashinamiz kelib qoldi akalar. Barterga kelib qoldi. Shu yangi noldan tergan mashinamizga barter qoldi. Buni ham akalarimiz avvaliga remontga olib kelishdi. Shu kraskasini septirgani olib kelishdi. Biroq fikrlari aynib, yangi mashinamizni yoqib olib, shu ustiga kelishib, shuni alishtirdik akalar. Mashinamiz ishlab turgan, ishga tayyor, shu ishlatsa bo'laveradigan holatda akalar. Shu motorda, shu hamma mashina qatori shu gazli hisobiga ozmoz rasxoti bor ekan. Korobkalar Rossiyadan kelgan, soatda ishlaydi. Orqa balonlar Xitoy 90%. Mashinamiz deyarli ishlab turgan. Ramada svarka yo'q, lapka yo'q. Yana o'zlaring kelib bir qator o'zlaring boshidan oyoq ko'rib, tekshirib olaverasizlar akalar. Buni o'zimiz noldan termaganmiz, boshqa qilmaganmiz. Kuzublari ham zavodskoy kuzub ekan. 5 ta ko'tkuch Xitoy baloni bor, metan baloni. Orqa balonlar, diskalar 53 diska. Mashinamiz ishlab turgan holatda ekan akalar. Hozir ham bir bossa yarimta kalitga yuvyapti. Kelib minib, o'zlaring bir sinab ko'raverasizlar. Akalar, ukalar, mashina mehr berilib, shu yaxshi minib, e'tiborli minilgani shunday ko'rinib turibdi. Shu salonni ichi-yu mashinani aylan atrof ko'rganda ham mashina juda urinib ketmagan, akkuratniy qilib minilgan. Shu salonlarning ichiga ham shu o'zi ishqiboz ukamiz mashinasi ekan, shu gaz 53 minadigan Pioneer magnitofonlar, kolonkalar hammasini atido qilib qo'yib o'zi minib yurar ekan. Endi yangi mashinani ko'rib qiziqib qolib, bilmayman qanday alishtirib yubordi. Iloyim yangi mashina ham buyurib nasib qilsin. Mashinamizni akalar yili 1989-yil, yuk bortli, gazga ruxsati bor, kuzov 130 bosilgan. Shu akalar notarius qilib beramiz. Notariusdan xohlasalaring generalniy, xohlasalaring o'tkazib olasizlar. Telefon qilinglar akalar, kelinglar, ko'ringlar. Narxi mashinamizni $3,500 ozmoz kelishtirib beramiz. O'zi aslida zapchastga bo'lib sotsak ham shu pul chiqib qoladi-yu. Jalka mashina. Bir odam bemalol minib tirikchilik qilib oila tebrasa bo'laveradigan mashina. Nasib tez kunlarda sotilganini ham chiqaramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Hammalaringizga sog' bo'linglar.